Pichoqda qirsa ham hech narsa qilmaydigan quyma tilla 12 kishilik сервировка mizni borig'i 79 dollarga aksiyaga qo'yishimiz bilan uyimizdagi do'konda ham, ko'chadagi do'konimizda ham odamlar to'lib ketib, hattoki bugun история qo'yishgan vaqtimiz bo'lmadi. Bu videoni oxirigacha ko'ring, nimalar xarid qilishganini ko'rasiz. Judayam yoqdi. Hammaga tavsiya etaman. Narxlari ham yaxshi, sifati ham judayam yaxshi. Hammasini bitta bittadan tekshirib berishdi. Rahmat. Qolinglar, скидка narxlarni qolinglar. Deb ketyapsiz? Rostdan ham скидка ekan, rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Shiylaga rivoj, xursand bo'lib olib ketyapman. Shiylaga baraka. Rahmat kattakon, yaxshi kunlaringizga ishlating. Bizga shunaqa chiroyli quyma сервировка larimizdan, ularga moslab shunaqa chiroyli termoslarimizdan, gullarimizdan olib ketyaptilar. Mana bularni ham xursand qilib jo'natyapmiz, yoqdi narxlarimiz. Rahmat, yaxshi kunlaringizga ishlating, kelib turing. Dollardan ekan. Zo'r. Качество si ham. Rahmat kattakon, rahmat, yaxshi kunlaringizga ishlating, kelib turing. Скидка larimizda bo'lyapti, mana ketma ket hamma klientlarimizga ham mana sarpalaga qilib beryapmiz. Mana bu yerda ham hammaliga tekshirib olib olishyapti. Do'konimiz ochiq, kechgacha ham ishlaymiz, bemalol kelaversanglar bo'ladi. Mana bu yerda ham ketma ket tekshirib olishyapti. Hammaligi yaxshi kunlarga ishlatishsin. Ham shunaqa chiroyli итальянский model bogemalarimizdan qilib beryapmiz. Ularga moslab shunaqa chiroyli сервировка larimizdan olib ketyaptilar. Mana bularni ham xursand qilib jo'natyapmiz, yoqdi narxlarimiz. Rahmat, yaxshi kunlaringizga ishlating, kelib turing, kelinglar, sizlarga ham shunaqa chiroyli скидка lar qilib, sizlarni ham xursand qilib to'ldirib jo'natamiz. Mana o'zim ham keldim bugun ham. Ketma ket hammaga скидка da bogemalarimizdan qilib beryapmiz. O'zim ham mana qarashavergani keldim, odam ko'payib ketdi deganga. Larimizga ham mana shunaqa chiroyli Italiya model bogemalarimizdan, unga moslab unaqa chiroyli печёнка lardan qilib beryapmiz. Mana tekshirib olib ketyaptilar, yaxshi kunlarga ishlatsinlar. Noyabr ketma ket klientlarimizga mana bogemalarimizni vitrinalardan yig'ib beryapmiz. Mana скидка da ulgurmayapmiz. Mana ketma ket olishyapti. Mana bu yoqda ham tekshirishyapti, mana bu yoqda ham tekshirishyapti. Mana bu yoqda ham sarpalaga qilib beryapmiz. Sizlar ham скидка da ulgurib olinglar. Klientimizga ham shunaqa chiroyli сервировка lar. Aziz Bogema 00 obunachilarim, bu videomiz bor yo'g'i ozginagina qismi. Hammasini ham olishga ulgurmadik, chunki juda ham odam ko'p bo'ldi. Sizlar